Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Qadrli Futbol Time kanalining aziz obunachilari, an'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgidek ko'plab muxlislarimiz o'zlarining to'g'ri javoblarini, taxminlarini izohlarda qoldirishmoqda. Bunda e'tibor uchun biz siz aziz obunachilarimizga o'zimizning va kanalimizning nomidan chuqur minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ammo sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib futbolchini Otabek Muhammadov ismli obunachimiz topib, loyihaning g'olibiga aylandilar. Bu futbolchi Jasur Jaloliddin Dinfeda. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun yana bir bor tashakkurlar aytib qolgan holda Otabekni g'oliblik bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Futbolchini top loyihasi davom etadi. Bu futbolchi Atletico Madrid jamoasi a'zosi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar siz futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Bunday imkoniyatni esa qo'ldan boy bermang. Harakatni hozirdan boshlang. Biz esa hamma omad tilagan holda o'z videolarimizda davom etamiz. Shomurodovning sobiq jamoadoshi PSG'ga o'tadi. PSG tarkibida Messi, Neymar va Mbappe kabi yuqori darajadagi futbolchilar bo'lsa-da, klub Sassuolo hujumchisi Gianluca Scamaccaga qiziqish bildirmoqda. Jurnalist Gianluca Di Marzioning so'zlariga ko'ra, PSG'lar 23 yoshli italiyalik futbolchi uchun 35 million yevro va qo'shimcha bonuslar taklif qilgan. Biroq A Seriya klubi buni qoniqarsiz deb baholab, Fransiya grandiga rad javobini bergan. Sassuolo Gianluca uchun taxminan 50 million talab qilmoqda. Manbaning xabari berishicha, PSG italiyaliklar bilan muzokara olib borishga va tomoni ijobiy yakunlashga harakat qiladi. Skamaka yakuniga yetgan mavsum A seriya doirasida 36 o'yinda maydonga tushib 16 gol urgan. Shuni ham aytib o'tish kerakki, bu jamoadagi eng yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. U o'tgan mavsum legionerimiz Eldor Shomurodov bilan birgalikda Genoa sharafini himoya qilgan. Sassuoloda eng katta skidkalar e'lon qildik. Agar 10 tadan ko'p tovar oladigan bo'lsangiz, optim narxda eng arzon narxda yetkazib berishni boshlaymiz. Donali hamma tovarlarimizga ham o'ta katta skidkalar boshlangan. Frank degan mana bu o'ta mashhur mahsulotimiz. Mana bu Tribus komplekt 3-0'da. Bu ham yetib keldi. Kamyob mahsulot, lekin juda ko'p olib qo'ydik va narxini arzon qilib tashladik buni. Asal pastalar narxi arzonlagan. Bu narsani juda ham yaxshi bilasiz, erkaklar belni baqot qiladigan. Har xil Viagralar 50 yosh, 60 yosh, 70 yoshlarga tavsiya qilinadi. Undan kichikroq bo'lsa ham bemalol ishlashi mumkin. Mana bu kichkinagina narsani ham o'zi klientlar juda yaxshi bilishadi. O'zingiz sog'lig'ingizga qaramoqchi bo'lsangiz, Alhadiyan sertifikatlari bilan tavsiya qilishimiz mumkin. Telefon qiling, hozir o'zida dastavka qilib yetkazib beramiz. Bale'ga asosiy da'vogar klublar paydo bo'ldi. Ayni damda erkin agent hisoblangan Wales terma jamoasi yarim himoyachisi Gareth Bale tobora ko'proq e'tibor markazimizga tushib bormoqda. Uning terma jamoasi jahon chempionatiga yo'llanma oldi va 2020 yilda Qatarda o'ynaydi. Turnirga optimal formada yaqinlashish uchun futbolchi jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'radigan jamoa topmoqchi. Britaniyaning The Sun nashri 32 yoshli yarim himoyachi xizmatlariga qiziqayotgan 4 klub nomini keltirdi. Ro'yxatda favorit Tottenham bo'lib, Bale bu jamoada katta tajribaga ega futbolchiga ishbordlar. Tashqari Aston Villa, Newcastle va Cardiff City klublari qiziqish bildirmoqda. Ular futbolchiga 2 yil muddatga shartnoma taklif qilgan. Roma yana bir katta transferni uddaladi. Roma tez orada yana bir transferni e'lon qilish kutilmoqda. Rimliklar himoyasini kuchaytirish uchun Lil va Turkiya terma jamoasi vakili Mehmet Zeki Çelik'ni o'z safiga qo'shib olishga harakat qilayotgan edi. La Gazzetta dello Sport nashri xabar berishicha, Rimliklar sport direktori Tiago Pinto Lil rahbariyati bilan futbolchi transfer bo'yicha to'liq kelishuvga erishgan. Endi bu transfer e'lon qilinishi uchun Çelik Rimga kelib, yangi jamoasi uchun tibbiy ko'rikdan o'tishi va Roma bilan rasmiy shartnoma imzolash kerak. Shu tariqa Çelik Rimliklarni yozdagi ikkinchi transferga aylandi. Ungacha poytaxtliklar o'z safiga Manchester United yarim himoyachisi Nemanya Matichni qo'shib olganda, serbiyalik futbolchi avval Chelsea va Manchester Unitedda ham Jose Mourinho qo'l ostida o'ynagan. Inter qachon Dybala transferini e'lon qilishini ma'lum bo'ldi. Jurnalist Rudi Galetti o'zining Twitter sahifasida xabar berishicha, Inter kelasi hafta boshida hujumchi Paulo Dybalani sotib olganini e'lon qiladi. Manbaning xabariga ko'ra, 20 yoki 21 iyunga qadar Nerazzurrilar 28 yoshli argentinalik futbolchi bilan shartnoma imzolanishi bilan bog'liq mavzusida videorolik tayyorlaydi. Dybala o'tgan mavsumda Juventus safida 39 ta o'yinda 15 ta gol urdi va 6 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Hujumchining Bianconerilar bilan shartnomasi tugashi sababi u Turin klubini tekinga tark etdi.
Marata Arsenalga o'tishni istamadi. Madridning Atletico klubi hujumchisi Alvaro Morata Arsenalga o'tishdan bosh tortdi deya xabar beradi La Gazzetta dello Sport. Manbaga ko'ra 29 yoshli futbolchi Newcastle'dan kelgan taklifni ham rad etgan, chunki u Juventusda qolishni istaydi. Oldinroq Morata 2020-yildan buyon ijara asosida o'ynab kelayotgan Juventus hujumchini sotib olishni rejalashtirmagani haqida ma'lum qilgandi. 2 yil davomida Morata Italiya grand safida 92 ta o'yin o'tkazib, 32 ta gol urgan. Uning Atletico bilan shartnomasi 2023-yilning iyunida o'z yakuniga yetadi. Peres: PSG bizning dushmanimiz emas. Real Madrid prezidenti Florentino Peres PSG'ni qaymoq ranglilarning dushmani deb hisoblamasligini aytib o'tdi. PSG bizning dushmanimiz emas, Chelsea yoki Manchester City haqida ham shuni aytish mumkin. Biz hammamiz do'stmiz, dedi Qirollik klubi prezidenti. Eslatib o'tamiz, Real Madrid so'nggi Chempionlar Ligasida Chempionlar Ligasining Brusak finalida PSG'ni mag'lub etgandi. Marseloga La Liga klublari qiziqmoqda. Realni tark etib erkin agentga aylangan braziliyalik qanot himoyachisi Marselo faoliyatini Pirineyada davom ettirishi niyatida. Mundo Deportivo xabarga ko'ra, tajribali braziliyalik uchun bir qancha da'vogarlar bor. 34 yoshli futbolchiga Valladolid, Rayo Vallecano va Xetafe klublari qiziqish bildirmoqda. Marselo 2007-yildan buyon qaymoq ranglilar uchun 545 ta o'yin o'tkazgan. Madridliklar bilan birga himoyachi 6 marta Ispaniya chempioni bo'lgan va 5 marta Chempionlar Ligasida g'olib chiqqan. Jasur Jaloliddinov: Saudiyaga avval ham gol urganman. Bu ishni yana takrorlashga umid qilaman. O'zbekiston U23 terma jamoasi sardori Jasurbek Jaloliddinov Saudiya Arabistoniga qarshi bo'ladigan final bahsi oldidan o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Saudiya Arabistoni bilan saralash bosqichida to'qnash kelganmiz. 2-2 hisobi bilan yakunlangan o'yinda men bitta gol urgandim. Avval gol urgan ekanman, bu ishni yana bir marta takrorlashim mumkin bo'ladi. Buni O'zbekiston xalqi uchun ham uddalashim kerak. Bunga umid qilaman, dedi 20 yoshli futbolchimiz. Eslatib o'tamiz, Osiyo chempionati final uchrashuvi 19-iyun, yakshanba kuni Toshkent vaqti bilan soat 18:00 da start oladi. Pogba: MU menga yangi shartnoma taklif qilmay xatoga yo'l qo'ydi. Yarim himoyachi Paul Pogba Manchester United unga hech qanday yangi shartnoma taklif qilmaganini aytdi. Eslatib o'tamiz, Paulning Manchester United bilan amaldagi shartnomasi iyun oyi oxirida tugaydi. Manchester United menga yangi shartnoma taklif qilmay xatoga yo'l qo'ydi. Men ularga bu bilan katta xato qilganliklarini isbotlamoqchiman. Ular meni yana klubda ko'rmoqchi ekanliklarini aytishdi, lekin umuman hech narsa taklif qilishmadi. Bu g'alati holat, deydi Paul Pogba. Real Asensioga narx belgiladi. Madridning Real klubi hujumkor yarim himoyachi Marka Asensio'ni sotishga tayyor. Bu haqda ispan ommaviy axborot vositalari xabar bermoqda. Blanks Asensio uchun 40 million euro talab qilmoqda. Futbolchining Qirollik klubi bilan shartnomasi 2023-yilning o'rtalariga qadar tuzilgan. Ma'lumot uchun, Asensio 2015-yildan beri Realda o'ynab kelmoqda. Markoga asosiy da'vogar Italiya A seriyasining yangi chempioni Milan hisoblanadi. Yana bir yulduz PSG'ni rad etdi. Chelsea'ning belgiyalik hujumchisi Romelu Lukaku PSG'ga o'tishdan bosh tortdi deya xabar beradi Carriera della Sera nashri. Manba xabarga ko'ra, fransuz klubi futbolchiga taklif bilan chiqqan, biroq u faqat Interga o'tmoqchi ekanligini ma'lum qilgan. Oldinroq milanliklar yozgi transfer oynasida hujumchi ijaraga olishni mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. 29 yoshli Lukaku o'tgan mavsumda Chelsea safida barcha turnirlarda 44 ta o'yinda maydonga tushib, 15 ta gol urdi va 2 ta golga assistentlik qildi. Uning klub bilan shartnomasi 2026-yilning yozga qadar mo'ljallangan. Manba: Ronaldo Romaga o'tishi mumkin. Buning sabablari bor. Cristiano Ronaldo Manchester Unitedni tark etishi mumkin. Hujumchiga Roma eshiklari ochiq. Bu haqda La Repubblica xabar berdi. Manbaning ma'lum qilishicha, MU'ning yangi bosh murabbiyi Erik ten Hag qo'llamoqchi bo'lgan uslubga portugaliyalik yulduz to'g'ri kelmaydi. Manchester United kelasi mavsumda Chempionlar Ligasida ishtirok etmasligini inobatga olsak, hujumchining agenti Jorge Mendes mijozi uchun yangi klub izlash bilan band. O'tgan mavsumda Ronaldo Manchester United safida barcha musobaqalarda 39 ta o'yinda maydonga tushib, 24 ta gol urdi va 3 ta assistga amalga oshirdi.